Eyyo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan VPUZ kanali do'stlar. Sizlardan iltimos deyman, Hoji Akbar MC kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Uni maqsadi 400 ga 4 1000, 1000. 1000 obunachiga chiqmoqchi. Uni maqsadi shu. Salom Fazilov. Xo'p. Salom. Salom. Xo'p, bo'lmasam Livikni boshlaymizmi? Ha, boshlaymiz. Bosing. Erangel bosa qolaylik. Ketdi. Ketdi bo'lmasam biza. Короче, bolalar, bugungi video qiziq bo'lyapti. Like va obuna bosinglar, keyin mini keyin VIP VPN o'z kanaliga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Yap-yangi YouTube kanal. Hoji Bo'lmasa 50 ta yoki 10 ta obunachi yig'ishga harakat qilamiz, bolalar. Hoji Akbar MC kanali qancha mehnat qilib shu 1000 ga chiqmoqchi. Shuni qadrlagan holda obuna bo'lib qo'yinglar, like ham bosinglar. Sizlardan faqat shu iltimos. Endi bu YouTube kanallarda man o'rtog'im bilan, singlim bilan video chiqaraman. To'g'rimi? Ha, to'ppa to'g'ri. Faqat Короче, endi har doim YouTube anavi nima edi? Quruq qolmaysizlar quruq videoda. Faqat Har shanba doim video chiqadi. Sizlar obuna bo'lsanglar bo'ldi. Man qaytdim YouTube'ga degani bilan, bolalar. Faqat shanba, yakshanba kunlari ko'proq video chiqadi. Qolgan kunlari kam-kam video chiqarib turamiz. Chunki To'ppa maytab to'g'ri. bo'ladi. Agar kanikulga chiqsak, xudo xolasa, juda juda ko'p video olamiz. To'ppa to'g'ri. O, jipga skining bor ekan, o'rtoq. Kimi? Sani? И. Да, конечно. Bu yog'ini multfilm qilib yuborishgan endi. To'g'rimi? Yo'q, multfilm qilishmagan, bu yerda нормальный. Просто vertolyot. O, skinni qara. Oy, mana buni. O'ta mani orqamdan tushasan, hozir eventga yaqinlashib qoldik. Tepadagi eventga tushamiz, tushunarli? Tepaga chiqib ketamiz. To'g'rimi? Tushunarli? Tushunarli. Давай. Unda biza To'xtab tur. Unda biza Videoni boshladik. To'g'ri. Videoni boshlaganimiz qachon edi? Biza sekin tepaga chiqib ketamiz, shundoq qilib. Qo'rqinchli. U tepa bilan tortayotgandek. Короче, biz tushdik. Hop. Yo'qmi? Yo'q. Давай, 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 kir, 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 yaxshi. Kirdim. Ha, давай, давай. Hozir, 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 hozir. Mani himoya qilib tur, o'rtoq, mani ishim chiqib qoldi, hozir kelaman. Hopmi? Hop. Do'stlar, do'stlar, bizani o'qishyapti. Ko'rsatib qo'yaman hammangga. Ha, bolalar, kutib qoldinglarmi? O'rta gapirib turdingmi obunachilarga ayttirmadingmi? Yo'q. Gapirib turdimi obunachilar, kommentga yozinglar. Gapirmagan bo'lsa yomon qilaman buni. Kommentimiz ham to'lib ketishi kerak. YouTube ko'rib jinni bo'lib Komment qolsin. to'lish uchun eng YouTube ko'rib jinni bo'lib qolsin. Mana bu kanal hozir portlab ketadi desin. Otishyapti, otishyapti. Давай, давай. O'lganim yo'q shunda ham. Na? Oh, amallab otdim deb ishongan. Yi, mana nima qilyapti? Mani kiyim u. Mani kiyim. Тупой, mani knopkalarni. To'xta, kiyimini oling. Kimdir yuribdi, o'rtoq. Kiyimini kiyaman. Men yurma. Yurib otdim. Ma. Ey, bitta drabashdan boshqa hech narsa yo'q. Drabash yaxshi qurol. Da. Lekin bu eventga tushganlar qaytib turmaydi, o'rtoq. Eventga tushib o'lsang, katta zonaga ketasan. Hali 5 ta odam bor bizdan tashqari. Hammasini yoyamiz. Uxlab oling. To'g'risi, menga любой qurol kerak. Bir minutdan keyin mana buni aniqlamiz. Ikkalamiz turamiz mana bu yerda. To'g'rimi? Da turamiz. Lekin ehtiyot bo'ling, o'rtoq. Xo'p. Chunki dana bizdan battar yaxshi o'ynaydiganlar, donaterlar bor ekan. Botlar tushib qolishi mumkin, botlar bekinib otishi mumkin. Hozir man aptechka. Menga bu narsa kerak, bolalar. Menga eng kerakli narsa mana shu. Obunachilar, undan ko'ra biz o'lib qolsak, biz kommentariyaga bot deb yozmasdan o'z maslahatinglarni yozinglar. Reaksiya qanaqa bo'ldi? Yomon o'ynaymizmi, yaxshi o'ynaymizmi, botcha o'ynaymizmi? Да. Shuni yozib ketinglar, bolalar. Mana loot Lekin qotdi. bot deb xafa qilmanglar bizni. Mana bu loot qotdi yotib. Manmanda o'sha. Ha, qanday o'sha? O, mana bu loot topdim. Otishyapti, otishyapti. Bitta hit deydi. Hujum qildi. Yaxshi. Bittasi qochib ketdi. Bildim. Sherigi bo'lsa jon beradi-da. Bittasi qochib ketdi mana. Bo'ldi. Uchta kill qildik, bolalar. Yomon emas. Yaxshi ham emas, нормальный. O, mani lutim bu. 2x kerak emas, kerakmi senga? Yo'q. 2x вообще yo'q edi menga. Menga mana vaqtim yo'q. Короче, nima qilish kerak hozir? Ayting, nima qilish kerak? Mani avtomatimga o'q kerak. Hozir men. Kerak emas narsa tiqilib yo'q. O'zim oltinni tashlamayman lekin men. Bo'ldi, men buni ochyapman, o'rtoq. Hali ham qotib turibsan lekin, o'rtoq. O'zim kerakli narsalarni olib olay. O, Yashil o'qing yo'q. Vau. Mana bu qo'ng'iroq nimaga kerak? Qo'ng'iroq ham beryapti. Qo'ng'iroqni tuya paydo qilasan. Groza kerakmi senga? Menga kerak emas groza. Menga ham kerak emas. Ketdik bo'lmasam, bu eventda bizdan tashqari odam qolmadi. To'xta, to'xta, tuyada ketamiz. Tuyadami? Tupay, tupay, yaratma, yaratma. Okey. Bitta tuyadan ketolmaymiz. Man orqamdan yursam. Ketomman. Mana shu teleport bor. 4x qo'ydi man hozir. Ey, menga kimdir telefon qilyapti. A, bo'pti, gaplashaverib, bolalar, Yo'q. o'rtoqning kimda telefon. A, bo'ldi, gaplashib o'tdi. Hozir videodaman, video olyapman, shunga hech kim telefon qilsa ko'tarmay turaman. Xo'p. Obunachilarim uchun Xo'p. ko'tara olmayman, ko'tara olmayman. Aynan video olgan paytim telefon qilib qolishadi. Video olgan paytim telefon qilishmaydi shular. Shu o'zi. Orqamdan kelsan, Qanisan? Sen boshqa joydan tusha olmadingmi? Bittasi. Sen yo'qsan. Sen eventda ekansan-u, chiq eventdan. Qayerdasan desam, eventda turgan ekan bu Krisi. Eventda yotuvdim. O'rtog'im, mani orqamdan nimaga yurmading? Mana bu yerda ikkalamiz turibmiz. O'rtog'im, mani orqamdan nimaga yurmading? Xudo xolasa yutib qo'yamiz. Mana anu teleport. Bo'l, qayerda yuribdi desam. Hay, Yutyapman. Qayoqqa tushamiz? Kichkina event. Kichkina event? Kichkina event qayerda edi? Men ko'rdim. Mana birinchi raqam orqasidan tushirdim, ko'rasan. Ha, kichkina eventga men ko'rdim. Endi Lekin men do'stlar, kichkina eventga tushayotganim yo'q. Endi do'stlar, xudo xolasa ana shu yerda katta uzun anu olov rang narsa turibdi, ko'rasam, o'sha maniki. Yaxshi. Kichkina event tanibdi. Man sana 4xda yoraman agar kimdir mani olsa. Tepada samolyot ko'rsam uchib ketayotgan. Ha, Man o'shanda borman. Ko'raman. Lekin kelishingga ancha borsan o'rta. O'shda drop tushgan. Ko'rdingmi? Tushib ketishgan. Xo'p. Bizada bilasanmi nimalar bor? Bizda qo'shimcha avtomatlar bor. Nariyoqdan olgan. Ya yo'q. O'rta, ana nima edi, mana shu kichkina eventga borku, biz o'ldirib olgan odamlar borku. Mana shu kichkina eventga tushgan hozir javob beraman. I need attachments. Kelyapsan? Get in the car. Ha, kelyapsan. Birinchi raqamni orqasidan keladi. Someone's been here. Chatim yoqiq, samimiy o'chiq. Form up on me. Odam ko'rdi. Qani? Tuya paydo qilaman. Tepada, tepada. Man oldimga tez yetib kel. Va. Tuya paydo qilolmayman. Tepada o'rtoq. Odam. Bismillah, tuya paydo qildim. Paydo qildim. Yi? Mashina, mashina, mashina ketyapti, ketyapti. Qani? Man. Oo, hamma yedirdi. Ke. O, блин. Ma. Нормальный lekin. 5 ta kill qildim. O'rtog'im 20 FPS o'ynaydi lekin bolalar aytib qo'ying. Нормальный qilyapti hozir mashinadagi odamni tushirib qo'ydi. Man tuyam bor. Tuyam o'tiribdi. Oyog'i charchadim degan. Tuyalar odatda cho'lda yurardi. Man tuyam quruqlikda yuribdi. Hi, hi, hi. Desam, Qarab tur. Men bitta odam ko'rdim. O'sha mashinani olgim kelmadi. Eshitdingmi? Men o'sha chaldim. Bittasini. I got supplies. Ah! O'rta mashina, ular. Ma. Yaxshi. Sherigi ham yo'q. Yi, jonim ozgincha qoldi. O'ldirdim. Jonim oz, qara jonim qancha qoldi? Yaxshi, yaxshi. Mana shu mashina orqasiga O'rtog'im o'tib, yaxshi kurashyapti, lekin o'qim 35 ta. Mana shu mashinani orqasiga o'tib jon urib olaman. Aptechka. Iloslar. O'q ber. Qani? O'q. Qani Otaman. uning yana bitta. Otaman hammasini. 3 ta bor edi-yu. Mana shu MNTami? Iflos qaysi biridir kilimni chopdi deb orqa. Men chopdim. Yo'q, chopgan bo'lsa ham keyin menga yozilgan bo'lardi. Mashina topdim. Kimdir chopdi-da, boyagi sherik emasmi? Keyin mashga kelamiz, mashda bir ikkita kill qilib ketamiz. Ah! Qani? Tepada. Yo'q, u tepada bir kishi. Pishdi. Yordam. Man tuyam bor o'sha. Otma boshqa. Bo'ldi. Aytolmani 4x deb o'ynayveraman deb. Ayniqsa uzoqdagilarni. To'g'risi men 4x настройка qilmaganman-da. Shuning uchun yotib olib otsam yaxshi otaman-da. Mani bilasanmi qayerdaman? Ko'rdim, ko'rdim 3 ta. 3 ta, 3 ta. Pastda. Mani Mana o'ndan, yoqda 3 ta o'rtoq. mani o'ndan. Bronjiletdan shunaqangi ko'p topganman. Odam yo'q mani yonimda. Bismillah deb chiqamiz, otishma qilamiz. Nima qilib yuribsan o'rtoqlar? Drop tushmoqchi. Qayoqqadir. Mani otma. Pishdi. Sani otayotganim yo'q. O'rtoq qayerda ko'rdingmi? Sani otayotganim. Yotib olib otyapsan. Yo'q, sani otayotganim yo'q. Search for 10 ta vehicles. kilim bor, нормальный. Search flickers. Men qolib ketdim. Ha, hozir o'rtoq. Kelin, mana shu yerda bor, kelin. Kimdir otyapti sani. San otyapsan. Qayerdan bilding? Orqamdan ovoz eshitilyapti. Bo'ldi. Tamom. O'rtoq otmangin hozir mashina kuchsiz bo'lib qoladi ekan. Sen o'shdan loot qilib turgin. 10.45 bor ekan. Ultra. 10.45 yumpi. Ultrani qachon chaqirasan endi? Ultra. Hı. Ultrani qachon chaqiraman? Men chaqiraman. Tamam, Ultrani chaqir, ultrani chaqirolmaysan sen, o'rtoq maslahat. O, menda cho'tka narsa bor. Menda anu bor, Menda mana bunaqa bor. Ha, uni bekor ishlatding lekin. Nimaga? Hassami? Ha? Bekor ishlatding. Ishlatmadim hali. Beringmi senga? Yo'q, kerak emas. Hali ishlatma, nok bo'lib qolganimizda o'zim ishlat degan. Deyman o'shanda ishlatasan, o'rtoq. Chiqdim mashinani orqasiga. Xo'p, yaxshi. Oqib ketaman hammasini. Yo'ldan chiqqandan qoqib ket, bo'lmasam men mashinada o'tib ketaman. Короче, 4x da yoramiz. To'g'riga qarab ketaman. Sen 4x dan emassan albatta. 4x emasman. Unpiydaman. 4x. Mashina topdim, to'xta. Hozir. Men o'sha mashinada ketaman. Kerak emas. Kerak emas, hozir sakrab olsang pishdi, o'ta ketasan. O'laman. Ana mashina. Sani deb o'rtoq, chalg'itib olding sani. Yangi mashina topdim. Ketdim o'shanga men ketaman. Bo'pti. Men orqamdan kelasan. Va, va, urib ket, Benzin to'ldirib olayman. urib ketmading-da. Benzin to'ldirib olayman. Portlaganmi bu mashina? Yo'q, portlamabdi. Portlaganga o'xshab qolgan ekan. O'zi yuradiganga qo'yib qo'y. Sen qayerga O'zi ketasan? yuradigan yo'q yerda. Manda bor. Ha, Mashinani o'zi yuradigan. qani? Mana, mana buni bossang o'zi yuradi. Qani? Urma mani. Squad! Yi, odam! Squad! Odam manti. Squad. Ketordi iltimos. Orqasidan quvla o'tir. O'tir. O'tirdim. Squad. Ketishni qara. Bildingmi qayerga ketganini? Ha, ko'rdim. Ko'prikdan ketordi. Bosyapman orqangdan. Yaxshi. И, mana bu nima robot? Ay, ketyapti kresada. Ha, oldim. Gazni bos! Man gaz bosayotganim yo'q, shuning uchun oshib ketdi. Короче, Man o'zi yuraganga qo'yib qo'yganman ham. Ketishingni qara o'rtoq. Oldinda. Ana. Mana kirib ketdi. Ana, ana, ana. Ko'rdim. To'xta, squad. Va, va, va. Voy, ko'rmayapsiz. Ma, Ne? Mani kelamadi bu. Ey jonim, jonim qara qancha qoldi. Kimdir qilib qo'ygan ekan. Ey, veli topdim. Velida ketaman man. Efenam velini yonida bittasini not qilib mashinaga o'tkazuvdim. O'sha payt man hech narsani bilmasdim. Qani, velikka minadigan. Yo, bismillah, qani. Ketyapman velida. Veli kerak emas, o'tir, velikda nimaga ketasan? Velida juda yur. Ketdi. Bo'pti, ketdi. Короче, 12 ta kilim bor, saniki 7 ta ekan. Qayerdan bilding? Qaradimda telefonimga. Ketdi oradan. И, mototsikl topdim. Va, mototsikl yomon yoqadi boru. Mototsikl yomon yoqqan. To'g'rida mashina. Veli nima qilsang ham portlamaydi, o'lmaydi. E, o'rtoq, man samolyotda bitta kirsani bagini bilaman. Qaysi kirsam bagini bilasan. Samolyot qanaqadir joyi bo'ladi. O'shda bag bo'ladi. Men ham bilaman uni. Ishqilib o'sha joyda odam o'tirgan bo'lsa o'rtoq. O, mashina. Kimdir bor bu yerda. Mana topdim. Qani, bag. Bu yoqqa olib turing запись ni. Mana shu yerga shu yo'q, tushib bo'lmasa ekan bu yerga. Men tiqilib qoldim. Tiqilib qolsam bak bo'lib qoladi, lekin ehtiyot bo'l. Bu yoqda botlar ko'p. Ehtiyot bo'l. Xo'p. Hozir qanday tushsa bo'ladi? Bag o'shda. Hozir o'sha samolyot bagli samolyotni qidiraylik-da. Mashina, ikkita mashinamiz bor, mashinalar. Yo, bismillah. Parashyut. Parashyut berdi hozirgina. Parashyut? Hı? Parashyut keldi? Parashyut berdi. Ha, berdimi? Antan Parashyut kelgan bo'lsa, lekin menga aytgin. Antan sakraganimda parashyut berdi menga. Ha, shunaqa degan. Ani qilishga ulgurmadim. Parashyut keldi desang, odam ketdi deb o'ylayman. Odam keldi. И, Wi-Fi yaxshi ishlamay qoldi. Maniki ham. Ha, bo'ldi. Manim. Endi normal ishlayapti. Maniki normal ishlamay qoldi. Men chiqolmayapman. Qotib qoldim menda. Sen qotib qolding. Ana, sen turibsan. Men turmayman. Men ham qotib qolganman. Ha. Urib ko'ring. Ha, bo'ldi, endi ishlayapti. Avtomatim orqamga qo'ya olmayman. O'yindan chiqib ketgansan sen o'rtoq. O'yindan chiqmaganman. Manchi? Yo'q, men turibman. И? Sen o'yindan chiqib ket. O'rtoq, odam chaqirma, hozir odam yugurib keladi. Men mashina. Yur mashinaga o'tir. И, chiqib ketdim o'yindan. Va. Do'stlar, kechirasizlar, otib yubordi o'yin. O'tordi, bekorga 20 FPS da o'ynamaysan deb. И. Ya ping. Nimaga ishlamayapti desam ping baland ekan. Давай. Menga qara. Kir. И yana yaxshi ishlamayapti Wi-Fi. И Nachga qayta qo'shilishni bos. Wi-Fi yo'q. Wi-Fi yo'q. Google'dan ko'r. Bo'ldi. Wi-Fi yo'q Hozir manda. Nachga yana Qandoq kiraman? Wi-Fi yo'q manda. Wi-Fi yo'q. Kim ular? Joyida ham Wi-Fi yaxshi ishlamagani bo'lmaymi? Internetim yo'q endi. Farqi yo'q, o'rtoq. Internetim yo'q dedi. Bilmayman, zona mashqni bosdi-da. To'pani olib keling, o'rtoq. Do'stlar, kechirasizlar. O'rtog'im otib yubordi. O'zim video olaman deyman. Aeroplanga chiqayman, aeroplan. 20 minutlik video ham ketdi. 20 minutlik, 21 minutlik degan. Manda 21 minut, ha, 21. Sanda ham 21 minut bo'ldimi? Ha, lekin mani pingim nechi? A, 20 ekan. 20 ekan. Do'stlar, kimdir menga kirdi. Kim bu? Fazilov. San menga kirib qolgansan, qara. Qara, san menga kirib qolgan. A, yo'q, men chiqib ketganman, просто san oldinga keldimda. Aeroplan. Drop oldiga. Yana yaxshi ishlamayapti Wi-Fi. A, mani ham bitta telefonim borda, 20 fps PUBG. FPS shunaqa bo'lgandan. FPS'im ko'tarilibdimi, ko'raychi. FPSing ko'tarilmaydi, lekin aytib qo'yaman. Qachongacha o'tirasizlar? Hozir ona. Ona video olaman, ona. Hozir mani telefonimdan. Ay, sizga chalg'ib o'lib ketdim mana. Do'stlar, A, bolalar, mana o'lib ketdim, mana bu o'yindan chiqaman. Do'stlar, Dropga bormoqchi edim. Videoni shu yergacha ko'rganingiz uchun rahmat hammaga. Unda keyingi videolarda uchrashguncha hammaga Xayr.